yo'q. Qadaringiz zo'r tushgan biz yo'q. O'zimiz ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun asl xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib bor. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta, xasalarimizga xafa bo'lish yo'q. Assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Yana shanba va siz kutgan xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvi efirda va doimiy ravishda Sanjar Pardayev boshlovchingiz ham shu yerdalar. Assalomu alaykum xafa bo'lish yo'q. Bugun yana bir yangi soni va Dilshod Ergashev ham shu yerdalar. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? O'zingiz yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Yaxshi Sanjar, ishimizni davom ettiramiz va hozir sizga bir videoni ko'rsatmoqchiman. Qanaqa video? Biz o'zimizning tajribamizdan davom ettiramiz, ya'ni odamlarni turli xil vaziyatga tushirib, o'sha vaziyatga ularning munosabatini ko'ryapmiz. Tomosha qilamiz. Kenaya, assalomu alaykum. Qattaligim aytoring. Nima? Qattaligim aytoring mana. Qattadasiz? Yo'q, bularga aytoring. Rahmat oyi. Rahmat. Rahmat oyi. Xo'sh keladi aka. Rahmat. Xo'sh, mana turib so'rashgan. Shu yerda turib turing aka. Aka, shu yerda turib turing, xo'sh keladi mashinada. Xo'p, rahmat. Sizdan turaman. Aka ketdi, aka mening gaplar bo'lgan. Siz bilan turib yalashotgan gaplar bor aka. Qarab turing. Rahmat. Qayerga borasiz? Turinmang-a. Ay, ketmeyin, telefonu ispat keter. Mayli, qovursin. Yo'q, deng, yo'q, deng, voy. Mayli, kelay, rahmat. Hozir akingiz kelsa. Ketmeyin, iltimos sizdan, ketmeyin. Qo'yavering, aka, hozir. Yo'q, hozir kelar ekanlar. Qo'yavering, aka. Yo'q. Rahmat, narvan. Yo, yo, aka, turing. Hammasi yaxshi bo'ladi, yaxshimi? Bu narsada qilishga kerak emas, aka. Mana shunday, aka. Yaxshi. Zo'r TV'da hafta bo'lib yurgan yo'llar edi. Ko'rib turganingizdek, yordam beradigan odamlar juda ham ko'p. O'sha har doim yetadigan gapim, bizning yurtdoshlarimiz juda ham mehribon. Endi bu loyihamiz bilan biz shunchaki yordam qilish kerak demoqchimiz, xolos. Bugungi o'ljamizga ham yordam qilish kerak bo'lgan vaziyatga tushirib qo'ydik. Ho, bugungi o'ljamiz Ben bu olcamızdan eskiden tanıyma. Ooo, TED kanalındaki bu gün başlayıcı bu kıyalardan. Oy, bu hakiki başlayıcılardan var mı? Skandallardan ödüyordum de. Kastümledi. Kastümledi ki, assalamu aleyküm Sanjar'a gidip yaklaşık koyalım dedi. Taklif kılalımız mı? Taklif kılalımız. Bu gün informasyon dastörünün başlayıcısı hem de baş muhariri. 25. saat kursu onun şarkılayıcısı Sirojiddin Osarov. Merhamet. Keling Sirojiddin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gar salomingiz bo'lmaganda ikki yamlab bir yutardim. Sizga o'xshab she'riyat olamida gaplashishman mumkin. Gap bo'lishi mumkin emas. Ana deydilarki, dunyoda 5 narsadir o'tkinchi. Biri bebaho yoshlik, yo yolg'on maytingchi. Bilmadim. Shunaqasiz, keling. Shu ahvoling. Men xafa bo'lish yo'q deb yozib qo'yishdi, lekin men xafa bo'ldim. O'tda xafa bo'lish joylari ham bor. Meni qo'llarim ham qaltiradi, men asabiylashdim ham. Shu boisdan o'zi bu yerga kirish niyatim ham yo'q. Unaqa bo'lmasin, biz ani har doim ko'rasiz, iloji yo'q. Bu kunda chiroyli uchib qolish mumkin, kameralar ishlamay qolish mumkin. Nima sizlarda jonli efirku bo'lishi mumkin. Bo'ladi. O'shaning uchun salom alik qo'yuning.
Kapa buluşu çoğalarda. İçin bitti asabiyiz o ikide. Bitti içip konu. Bu... Kapa buluşu çoğalarda. Şimdi hem ne madır kıyansın? Yok, ben ama ozum. Ben sizi bilemem ki var. Ben ama hava atman. Ozum içip koruyun için. Ben ozum içip koruyun. İçip yerin ben, yiyin. İçip koruyun. Ben bir oğudan içeyim. Kanını, kanı. Kanaka bu oldu. Yakışı mısınız? Kapa buluşu çoğalarda. Hemen kakak izahı geçer. Çin ya, alayım. Avvalam assalomu alaykum. Ana. Hurmatli tomoshabinlar, aziz do'stlar, hurmatli xafa bo'lish yo'q ijodkorlari. Juda ijodingizni hurmat qilaman, minnatdorman. Lekin o'tgan safar siz bilan gaplashganimizda bu kun dasturida va'da bergandingiz. Siz o'ljamizga aylanmaysiz degan. Bu va'da bergan. Lekin men va'da bermagan. Ana, hamma gap shunday edi. Bu va'da bergan joyda bu qilmaydi. Men va'da bergan joyda men qilmayman. Shuning uchun biz ikki kishimiz. Men ehtiyotkorligimni o'zim bilaman, lekin baribir tushib qolishim bilmagan ekanman. Endi baribir har xil vaziyat bo'ladi hayotda. Sizda har doimgi voqea deb bo'ladingiz. A biz buni o'ylab, prodyuseringiz Ma'ruf Xo'ja bilan gaplashganimiz edi. O'rta, endi o'rta bo'lganmiz-da biz. O'rta nima hazır qilsak bo'ladi? Deganda bitta ko'rsatuvingizda yetishgan. O'shandan kelib chiqib hazır qildingiz-da siz rostdan ham deb o'yladingiz-da. Jinoiy ko'rsatuv. Jinoiy ko'rsatuvingizdan kelib chiqdi. Sanjar aka, o'zi hayotda bu voqea real bo'lib turadi-da. Endi uni siz hazır qilgansiz to'g'ri, lekin men uni yana haqiqatda navbatdagisi bo'ldi deb ozgina asabiyman. Tomoshabinlar ham ko'rish kerak edi. O'tdi siz aybdor emasligingizni. Oldin lavhani ko'ringlar, keyin gaplashamiz, bo'ladimi? Siz oxirigacha bilmaysiz, hali siz bilmagan joylaringiz ham bor. Tomosha qilamiz. Marhamat. O'zamiz keldilar, aktyorlar tayyormi? Tayyor hamma, kuzatuvni boshladik. Ehtiyot bo'lamiz, bolalar Sirojiddin ko'rib qolmasin. Assalomu alaykum, Sirojiddin yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Ijodlar bilan charchamang. Maylimi siz bu mulkka? Azgina muammolarim bilan keluvdim. Xo'p. Qanaqa muammo? Ota-onam uyida turaman. Ukam qamalib qolgan. Xo'p. O'sha uyda xo'jayinim bilan yashayman men. Hozir shu qamoqdagi ukam uyi bo'shatib qo'y, chiqib ketlaring. Uyi sotishim kerak. Pulni nimaga jo'natlaring deyapti. Necha yildan beri to'lovlarini to'lab yuraman. Sotib men qatga chiqib ketaman, meni ham haqqim bordir. Qaysi viloyatdasiz? Toshkent viloyatida. Toshkent viloyati. Siz oilalimisiz? Oilaliman, xo'jayinim, bolalarim bor. Shunga ozgina mana shu muammoni olib kirsak, ichkariga kiraman desam kirg'izishmayapti meni. To'g'risi sizni ko'rib borib, shunda yordam beradigan farishtani ko'rgandek bo'lib ketdim. Iltimos. Iltimos, endi bu kun dasturida murojaatlarni xat tariqasida qabul qilamiz-da. Xatlarim qichqatga yetib ham borayotgani yo'q. Mahallaga chiqdim. Hammasi o'zini olib qochadi. Unga bor, bunga bor. Oxiri men ko'p shunaqa muammolarni televideniya orqali yoritishgani uchun men ham iltimos qilib kelsam, hozir mana men bitta kirg'izishmani. Iltimos, shunda yordam berib yuboring menga. Mahalla nima dedi? Mahalla unga yoz, kutib tur. Bu yoqqa jo'natish kerak, u yoqdan javob kelish kerak. Ukingni nomida bo'lsa chiqsang chiqib ketolmaysanmi? Ering nima qilyapti deydi. Arzimagan oylik bilan qanaqa men uy olib chiqib ketaman? Olsammi bu? Ukamni nomida. Ota-onam paytida ukamga o'tkazib bergan. Men ham hayotda nima bo'lishini bilmayman-ku. Qaytib kelishimi, ukam ham bunaqa qamalib qolishini. Hozir hali chiqmagan, hali ancha bor. Sot, menga pulini ber. Uydan chiqib ket deyapti. Ismingiz kim edi? Kechirasiz. Nodira. Nodira opa, mana qanaqasi-da endi huquqiy tarafdan ukingiz nomida bo'lgandan keyin odam haqlidi bu narsaga. Sizga hozir biz qanaqa yordam berishimiz mumkin? Xo'p, dokumentalni bo'lmasa men o'sha oilani farzandiman mana. Biz to'g'ri, ha. U qamalgan odamga hozir nima kerak? Shunaqa paytda unga ham kimdir tushuntiradimi? Yoki qanaqadir bizga yordam beradimi? Men begonani uyiga borib to'polon qilib turayotgan joyim yo'q-ku. To'g'ri. Siz ham shu muammoni olib chiqib kimlar bilandir gaplashib, yo'q qanaqadir maslahat bera olasizlarmi? Yoki faqat o'tirib olib, mana bitta kostyum shim kiyib olib o'zingizni yaxshi ko'rsatasizlarmi xalqqa? Ozgina xalqqa dardi bilan ham sizlar qiynalinglar. Nega unaqasizlar? Siz noto'g'ri tushunyapsiz, qarang. Biz aholi murojaatlarga befarq emasmiz, lekin biz muammolarni hal qilib beradigan tashkilot emasmiz. Biz hokimiyat vakillari, qolaversa aholi o'rtasidagi bir ko'prikmiz. Ya'ni sizning murojaatingizni o'rganishimiz mumkin, lekin uni borib u odamni uyi sizga o'tkazib berish yoki uni Men bu ayolni erini o'ynaydigan aktyor jo'natib yuboringlar. Ularni oldin ketdilar bo'ldi. Markaz, siz xohlagan begona odamni olib kirib, xalqqa beradigan joy emas bu.
Bu tribüne özgü has bulan joy. Sizlarni yurishinglar faqat mana shu ahvol ekan de. Bunda jona degan yordam beradigan odamga ham o'xshamayapsiz. Men sizni qanaqa hurmat qilardim, bor. Xolam yaxshi. Salomsiz. Nima gap bo'ldi? Hal bo'ldimi? Nima gap bo'ladi? Qatta hal bo'ladi mana. Yaxshi gap bilan sekin tushuntirib jo'natib yubormoqchiladi. Yo'q. Bular faqat mana shu televizorda karillab, antki kasim shimlar kiyib olib yurishi bilishadi. Yo'q, opa, siz sal qo'pollashmang, qarang. Men sizga to'g'ri tushundim. Qo'pollashmayapman. Men sizni o'zimni dardim bilan yonib keldimmi? Mana ayolim. Ismingiz kim sizning? Nazar. Sunnat aka. Bolni tayyor turamiz. Vaziyat qizishib ketyapti. Chotni tugatamizmi? Ko'ramiz hozir. Bular bor. Xatni ko'rishadi. Agarda ma'qul keladigan bo'lsa, bizga yuborishadi. Biz uni o'rganamiz. Mana, ko'ryapsizmi, ahvolni? Senga aytdim. Bularga piar kerak, bularga ko'tarilish kerak. Bular mana ortiqcha quruq gaplarni safsa tanib qolishadi. Nima shunaqa bizlar bitta gap bilan jo'natib yubormoqchimisiz? Jintirga nima gap qilyapman, jintir. Siz meni eshitdingiz. Nima quruq gap deyapsiz, u yoq bu yoq deyapsiz. Yoshingiz katta ekan, bir masalani tushunadigan odamga o'xshayapsiz. Men sizga aytayapman. O'sha murojaatni xat orqali yozib beringlar. Bizde mas'ullarimiz bor, tekshirishadi, ma'qul ko'rsa bizga yuborishadi. Biz xatni o'rganib chiqib, keyin sizga yordam berishimiz. Va'da berasam shunday. Mana shu masalada, ya'ni mavzuni o'rganish masalasida va'da berishim mumkin. Lekin sizni borib, muammoingizni hal qilib beradigan tashkilot emasmiz. Mandan yordam, gapingizga javob bera olasizmi? Mandan yordam faqatgina shu. Agarda boshqa murojaatingizda bo'lmasa, men ozgina shoshib turib. Yo'q, agar men xat yozib jo'natsam, va'da berasizmi? Mana shu xatni ko'rib chiqishga emasmi, mavzuni ko'tarishga? Xatni o'rganib chiqishga va'da beraman. Kelishdikmi? Uzr, qolamiz, ko'ramiz, gapingizni turatsizmi yo'qmi? Yo'q, og'ingizga ketdi. Voy, ketib qoldilar-ku. Ko'ryapman, rejamiz o'xshamadi. Nima qilamiz endi? Ops, stop. Xonaga kirib gaplashib olamiz, bo'ldi. Hammaga assalomu alaykum. Nima gaplar, bolalar? Assalomu alaykum. Hammasi tinch, hozircha yaxshi. Kameralar o'rnatib qo'ydik. Yaxshi, biz ham Ma'ruf Xo'ja bilan gaplashib oldik. O'sha aytgan joyimizga jo'natishyapti. Assalomu alaykum. Sizlar juda yaxshimisiz? Siz sog'ingiz yaxshimi? Charchamisiz? Ha, dublajga keldik, kutib o'tirdik. Yuramiz, yuramiz. O'zingiz yaxshi? Bo'ldi, bo'ldi. Rahmat. Xohlas. Xo'p, charchamang. Ya, omadingizlar bersin, charchamanglar. Ikkinchi guruhda motor bormi chiqishyapti. Bizda motor bor, hammasi yaxshi. Geçen kuzatıp oranız bolla. Kralim. Olcağımız yolu çıktılar. Bolla kuzatını devam ettiririyle bizi bakıyacağı kettik uçattık koşamız. Maşinaki mikrofon koyulgen mi? Yollarda yapılatır ıslongi mikrofon taktik. Lekin signal işlemi kaldı. Yaqinlashib qolishdi, aktyor tayyormi? Tayyor, kirtdimi? Yaxshi. Kelishdi bolalar. Shafyorimiz ham yaxshi deb, qat ketishsa o'sha yerga to'xtab beradilar deb. Shu hamma ishini shunaqa qilganda edi, manimcha ishlarimiz tez-tez bitardi. Qalaysiz, yaxshimisiz? Takror sizni qidiraveruvdim. Siz anu ko'rsatuvlarni olib boradigan bolamidingiz? Jinoyat. Nimadirlar, ha, okey. Sizni ishim bor edi o'zi qidirib. Siz bilan gaplashaylik, kostyum kiy. Kimilitli gapim bor, ketaverasiz. Siz azgina jiyan bilan mojaro bo'lib qolgan televizorni ko'rsatgan ekansiz. Bir jinoyat qilgan ekan jiyanini, o'shalarni televizorlarga olib chiqib uydigilar. Kimilitli gaplashsak bo'ladimi siz bilan? Hozir bizning syomkamiz bor. Mayaqaray, siz bilan realni gaplashadigan gapimiz bor. Shoshilish deymi? Ha, uydigilari kuyib ketdi. Qilgan ko'rsatuvingizdan nima u, okey, axir. Kim pijonim borib turgan, aralashib turgan ko'rsatuvini degan. Ey, kam, qochgin. Balan edi-yu sani televizorda gapirayotganing. Nima endi gapirolmayapsan? Hozir bir daqiqa, siz boringda, qadrini olib turaylik. Shuna gaplashib o'taman, maylimi? 32-chi dom ashitdi. Ha, ashitdi. Sumka qilaring. Bo'ldi, o'xshadi, reja bo'yicha davom etamiz. Ichkariga motor berilganmi? Bor motor. Sirojiddinaga qo'rqmay kirib kelaverarkanlarmi? Ha, o'rganib ketgandi. Unaqa muammolar har kuni chiqsa kerak oldida. Ma'ruf bilan gaplashdik. Siz bilan shunaqa joylarda gaplashmasiz.
ko'chada gaplashib bo'lmaydi. Yana qamat olmayman ham jiyanimga o'xshab. Sizni men qamatib manfaat topaman. Bilmasam endi jiyanim televizorlarda olib chiqib nimadirlar qildingiz-ku. Nima kerakki bor edi? Onasini mazasi bo'lmay qoldi o'shanda, yuragini mazasi bo'lmay qoldi. Kim javob beradi endi? Hamma narsani yondirib oldi. Siz sabab nima? Men sizni baxtiyor. Nima sizga foyda beradi nima? Bunaqa vaziyatlar rostdan ko'p bo'lganmi deyman-da, bemalol gapirishyaptilar. O'rganib ketgan Sirojiddin. Chiroyli muomala qilingman. Ha, sen bilan chiroyli gaplashaman. Bundan ortiq sen bilan chiroyli gaplashmaydi. U masalan o'z mazini qochirib qo'ymoqchi edim ko'chada. Tamam, sen bilan spokoyni va mutlaq kelishib gaplashilar. Hozir faqatgina men sizni eshitishim kerakmi yoki gaplashamiz bu? Sen meni eshit do'stlar, aytaman. Gaplashamiz dedik-ku, to'g'rimi? Ha, mana gaplashilar. Bir qanaqa gaplashilar? Men sen bilan chiroyli gaplashaman. Eshiting. Kammisan, og'aynimsan. Birinchi o'rinda. Siz sanlashga haqingiz yo'q. Voy. Nima u? Samatlilikka xo'jayimizsan. Masalan, nada bu bor-ku. Agarda chiroyli gaplashsangiz gaplashamiz. Agar yo'q, gaplasha olmaydigan bo'lsangiz, boshqacha yo'l qilamiz. Qanaqa yo'l qilamiz? Mana yo'q qamat olasan. Qilasan. Ha? Sizga tabiylashib qilamiz, aqlamiz. Davom etamiz o'z kerakidan sizga. Mani ham jiyanimga o'xshab. Axtarga qarang. Erkak kishimizsan. Eshiting gapni. Mani eshitaman seni. Men seni eshitib bo'lganman, uji ko'r bo'ldim men eshitdi deganim. Ha, uydagilarga javob berish kerak. Anti yotibdi bechara. Kasal bo'lib. Kim qaraydi uni ota-onasiga? Qanaqa gap? Eshiting. U jinoiy ko'rsatuv. Biz birovni qamashda manfaatdor emasmiz. Birinchidan. Ikkinchidan biz o'z boshimchalik qilib yursani qamab qo'yamiz yoki seni olib chiqamiz degan joyimiz yo'q. Hamkorlikdagi ko'rsatuv bu. Televizorda chiqarib olishing kerak, YouTube'da chiqarishing kerak, Instagram'da chiqarishing kerak. Men ham seni eshitdimman. Men ham sen gapirayotgan gapingga men javob berayotib ketyapman. Hali sen menga javob berasan, sen o'ylamagan shunda to'g'ri ketaman. U ko'rsatuvlar rol o'ynamaydi. O'chirish kerak u narsalarni. Hammasini qilgan narsalaringni joyini tozalashing kerak. Erkakmiz, ha? Qo'pollashmang. Sen bilan normalni gaplashyapman. Qo'pollashmayman. To'g'ri gaplashyapman. Gaplashding. U ko'rsatuv jinoiy ko'rsatuv. Ha, jinoiy ko'rdi bilmaymi? Jinoiy ko'rsatuvligini menga tushunmas ekansiz. Dag'nat qildiruvmang. Men tushunib turibman. Nimaga buni xuni gaplashyapsiz? Men bilan chiroyli gaplashyapman. Mashinaga sen bilan gaplashish kerak. Sen bilan bunaqa gaplashish kerak emas. U mazini qochirib tashlash kerak. Qanaqa mazini qochirib? Sanjarga yetvoringlar, jiddiylashyapti vaziyat. Sanjarga yetvoringlar, ko'chada turibdilar to'g'ri gaplar. Xo'p. Qanaqa nima qila olasiz? Nima qilasan? Meni ham borib ko'rsatuvingni chiqarib, YouTube'laringni chiqarib yuborasan-da, telefoningda diktofon, piktofonlar yo'qmi? Aslida ko'chada gaplashyapman. Sen bil, seni bilib bo'lmaydi, sen u gali suv taqib olib turib yuradigan olibdi bolalardan, seni chaqchi bola ekansan-da, azna, shunaqa deb bilmayman men seni. Men sizni oxirgacha eshitdim. To'g'rimi? Hurmatingiz joyiga qo'ydim. Endi meni eshiting. U ko'rsatuv jinoiy ko'rsatuv. Xohlagan kishi chiqib, xohlagancha shaxslarni deylik qamatib, boshqa qiladigan ko'rsatuv emas. Unda ichki ishlar vazirligi bor, prokuratura bor, boshqa tegishli organlar bor. Bu jiyaningizni qamatib biz manfaat topmaymiz. Birinchidan, endi o'sha jinoyat qilgan bo'lsa, biz olib chiqamiz, to'g'ri. Lekin o'zimizni xohishimiz bilan emas. Siz aytyapsiz hozir, u bo'ldi, bu bo'ldi deb. Shu jinoyatni qilishdan avval o'zi o'ylash kerak emasmi? Sanni televizorda ko'rsatsan uni. Qo'pollashmang. Ha? Sanga nima u foyda beradi? Televizorda ko'rsatganing. Bu bizning kasbimiz bu. Men uydagilari siqilib qolgan, kasal bo'lib qolgan. Kim uydagilari? Xolangilar, kim bo'ladi? Yana kim? Ha? Qarindosh urug'larim shu sen televizorda ko'rsatganingdan keyin shunaqa bo'ldi. Eshiting, o'sha xolingiz, onangiz deylik, yana kimlardir qarindoshlari o'shanga avvalroq o'sha e'tibor qilish kerak edi. Jinoyatga kirishdan avval. Yoshlik qilib qilib qo'ygan ish uchun televizorda chiqarib yuborish kerak. Eshiting. Bu yerda o'sha jinoyatchini o'zi rozi bo'ladi, u bilan kelishiladi. Agar uni roziligi bo'lsagina huquqiy qonun-qoidamiz bor, o'zimizning kasbimizni deylik doirasi bor, chegarasi bor. Roziligini olganmizki, o'sha ko'rsatuvga intervyu berganki, biz olib chiqamiz. Yosh bola bo'lsa ham ruxsat bersa, bermasa, u bilmasa u narsani. O'zi ruxsat. U yoshlik o'zi yoshlik qilib qilib qo'yibdi bu jinoyatni. Jinoyatni yosh bola bo'lib qilyapti-ku. Qo'rqqandan xop deb yuborgan u. Gap qo'rqishda emas. U o'sha jinoyatni qilishga aqli yetdimi? Demak, bu narsaga ham aqli yetishdi. Endi nima deyapsan? U ko'rsatuvni olib chiqishimizdan maqsad bor o'zi. Keyingi safar o'sha yoshlar bor, tomoshabinlar bor, jinoyat ko'chasiga kirmoqchi bo'lgan odamlar bor. O'shalar jinoyatni sodir qilmaslik kerak. Shundan o'ziga xulosa olish kerak. Tushunyapsiz? Boshingni yurisindirardi hamit. Kim ola ekansan, bor o'zi. Sizga qarab gapiring. Nima osimga qara gapiring. Qanaqa osimga qara gap? Qo'lingizni. Masalan,
qilasan ozursanmi? Nima sanga aytdim men qo'l ko'tarib oldingiz. Nima qilasan? Mana nima qila olaman? Shuncha narsa tushundirdim. Tushunmas ekansiz. Mana tushunish kerak. Sanga tushuntiraman. Nima qilasiz? Ha? Sen bilan gaplashib bo'lmas ekan. Tushundim. Mana gaplashib bo'lmaydi. Sen bilan gaplashib bo'lmas ekan. Nima qilasiz? Odam bo'lgan edi, shunga tushunishing kerak. Sanga bor. Sen qilasan. Sanjar qara ket otdi yana. Yes. Okay, happy evolution. Woo! Yaşırın kameralar her tarafta, kalkanda holata ham teng kulib bor. Zo'r TV'da bizni ko'ring. Bu aktyor mana, bu aktyor mana. Kamera o'n yo'qot. Biz bilardi hech narsa bo'lishi. Olib turing kameringizni. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Sirojiddin, bu lavhamiz bilan siz ustingizdan kulmoqchi emas edik. O'zingizdan bilib turibsiz. Siz o'sha ko'rsatuvda shunchaki boshlovchi bo'lgansiz. O'sha ko'rsatuvga chiqqan ishtirokchilar ham o'z xohishi bilan chiqqan. Zo'r TV telekanalida qanaqa ko'rsatuv bo'lishdan qat'iy nazar, chiqqan odamlarning ruxsati bo'lishi kerak. O'zi mayli chiqishga ruxsat deyish kerak. Albatta. Endi bu lavhamiz bilan sizni hayotingizda shundan qiynalib ketgan ekansiz. Qanaqadir ma'noda asabingiz buzishgan ekan. Bu yerda siz aybdor emassiz, shunchaki boshlovchisiz deb ko'rsatmoqchi edik xolos. Jinoiy ko'rsatuvda mas'uliyat bor, ya'ni siz olib chiqayotgan o'sha qahramon, ya'ni jinoyatchi aynan o'zini ijro ettirishning imkoniyati yo'q. U yerda boshlovchi, qo'shimcha aktyorlar bilan o'sha bo'lgan voqelikni ochib berishingiz kerak. Ya'ni jinoyat qanday sodir bo'lganligini siz tushuntirish uchun tomoshabinga uni to'liq sahnalashtirishingiz kerak. Boshlovchi u yerda chiqib, voqea joyida bo'lib gapiradi. Shuning uchun ham ko'rsatuv nomi voqea joyi. Bitta boshlovchiga yomon tarafi, ya'ni tomoshabin noto'g'ri tushunadigan tarafi xuddiki buni boshlovchi jinoyatchini olib chiqib sharmanda qilyapti degan bir tushuncha paydo bo'lgan. Lekin bizning niyatimiz unaqa emas. Sirojiddin, bizani niyatimiz ham xafa bo'lish yo'q, ko'rsatuvdan Sirojiddinni shunaqa aybdor, Sirojiddinni mana shunaqa qilish kerak deb ko'rsatmoqchi emasdik. Voqea joyi ko'rsatuvda chiqqan ishtirokchilarning qarindoshlariga bu yerda Sirojiddin aybdor emas. Albatta. Sirojiddinga unaqa qilmanglar, Sirojiddinga yomon gapirmanglar. Bu shunchaki o'sha ko'rsatuvni boshlovchisi demoqchi edik. Voqea joyi ko'rsatuvi o'zimizning xohishimiz bilan bo'ladigan ko'rsatuv emas. Buni ortida tegishli tashkilotlar turadi, organlar turadi. Bu juda ham mas'uliyatli va og'ir bo'lgan ko'rsatuv. Buni to'g'ri tushunishingizni xohlardik. Sirojiddin xafa bo'lishi ko'rsatuvdan xafa emasmisiz? Yo'q, xafa emasman. Endi xafa emasman, to'g'riroq. Lekin o'sha kuni xafa edim. Sanjar aka, lekin har qanday vaziyatda imkon qadar o'zimni saqlashga harakat qilaman. Jahlim chiqmaslikka ham harakat qilaman. Lekin shu yerda jahlimni jilovlay olmadim, tan olaman. Va iltimos qilardim sizdan o'sha kafemi barmi u tashkilotchilardan uzr so'rab qo'yasiz. Bitta bakalni sindirib ketdi. U bakalni pulini Dirshod to'lab qo'ygan. Xotiramda. Biz hammasini joy-joyiga qo'yib qo'yamiz. Eng muhimi xafa emassiz va biz mana shunaqangi ko'tarinki kayfiyatda bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz va hamkorlarimizdan eslatib o'tamiz. Hamkorimiz Mikrokam savdo belgisi. Albatta, ularga minnatdorchilik bildirgan holda agarda keyingi safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, Sirojiddinga o'xshab xafa bo'lish yo'q. Zo'r TV'da bizni ko'ring har hafta, xafalarimizga xafa bo'lish yo'q.